yigitning onaga hurmati cheksiz edi. Sasasi o'lmasin deb aytgan pulini muhayyo etdi. 1997-yilda bir bashoratchi bu ayolning hatto musulmon ham emas, yahudiyligini, odamlarni aldab shilayotganini aytganida Mursanat uni o'ziga eng katta dushman deb bildi. Odamlarni yollab haliga ayolga bosim o'tkaza boshladi. Xalq orasida uni jinni deb atab, odamlarni undan narroq yurishga, uning yoniga yordam so'rab bormaslikka da'vat etdi. Uchastka militsioneriga o'sha jinnini yo'qotishni buyurdi. Bir narkomanni yollab, 7 oylik homilador xotinni urdirib bolasini tushirtirdi. Ammo u ayolni mot qila olmadi, o'ldirtira olmadi. Unga qanchalik bosim o'tkazsa, xalq o'shancha Mursanatdan uzoqlashardi. Chunki hamma uning sehr jodusidan, nohaqliklaridan bezor bo'lgandi. Xalq undan qo'rqqani uchun ham seniki to'g'ri deb indamasdi. Haqiqatni ochib berolgan odamni esa olqishlashardi. Muso Hoji buvaning 4-chi o'g'li edi. Ko'rinishidan oddiygina yamoqchi edi. Uni ham bozor ko'chada kichkina do'koni bor bo'lib, ertadan kechgacha etiklarning poshnasini qoqib, tuflilarning yirtig'ini tikib, yelimlab, eski tuskilarni ipaqaga keltirib o'tirardi. Boshqa jigarlariga o'xshab, boyligini ko'z-ko'z qilmas, har doim egnida rangi o'ngigan kiyimi va qalin matodan tikilgan jomakori bo'lardi. Har doim yonida odam bo'lar, bu kishilarning hammasi yamoqchining yoniga nima uchun kelishiga aqlim yetmasdi. Do'kon haddan ziyod kichkina edi. Zo'rg'a bir mijoz o'tiradigan va yamoqchining o'zini o'tirib ishlaydigan kursisi bor edi. Kursisi ham allaqanday boshqacha, to'rt burchak, pastgina o'tirg'ich bo'lib, o'tiriladigan joyiga taxta qoqmasdan charm o'rnatilgan edi. O'tirsangiz biroz cho'kibroq joylashardingiz. Juda yumshoq o'rindiq edi. Do'konning ichki tomonida bitta eshik bo'lib, ko'z tushmasligi uchun parda qoqilgandi. Bir qarashda tokchaga o'xshardi. Kosib u yerga tikkan, yamagan, tayyor qilib qo'ygan poyabzallarni joylashtirardi. Yamoq do'stning pastgina xontaxtaga o'xshagan stolchasida turli shakldagi mixlar, 2-3 bolg'acha, bir necha xil konserva qutisida nahallar, mix qaytargich bor edi. Ko'pchilik kelib, tufligimning poshnasi yelibdi desa, o'sha nahallardan qoqib mixlab berardi. Yamoqchining o'tiradigan chap tomonida burchakda charx turardi. U bilan poyabzal qirqadigan pichoqlarini o'tkirlar va boshqa maqsadlarda foydalanardi. Muso juda kamgap edi. Ba'zi mijozlar poyabzalini ta'mirlashga emas, boshqa maqsadda kelishardi. Bunaqa paytda ortiqcha odamlarni tashqariga chiqarib, mijozni to'rtdagi xonaga o'tkazar, yamoqchilik do'konini ichkaridan qulflab olardi. Muso ichkarida boshqacha odamga aylanib qolardi. Ichkari xona ham juda katta joy emasdi. Aftidan bitta do'konni ikkiga ajratgan, odamlarning ko'zini aldamoq uchun eshigiga tokcha o'rnatgan, tashqari tomonidan doktorlar ishlatadigan oq parda tutib qo'yilgandi. Muso ichkarida mijozlar bilan juda xushmuomala gaplashardi. Bu yerda tabiblik qilar, fol ochardi. Fol ochadigan asboblari, shashqollari bor edi 2-3 xil. Bir xili tuya qumalog'idan, yana biri soy bo'yidagi chig'il toshlardan va tangalardan edi. Kim nima dardda kelgan bo'lsa aytib berar, keyin qanaqangi muolaja qilishni ham o'rgatardi. Bugun ham shunaqa voqea bo'ldi. Uning qabuliga er-xotin kelishdi. Erkak poyabzalini qoqtirmoq uchun o'tirib, sekin gap boshladi. Musojon ukam, sizga bir ish bilan keldik. Qanaqa ish aka? Buxoro lahjasida gapirdi Musoxon. Uni jigarlari, qo'ni-qo'shnilar Misha deb atashardi. Chunki shahar hovlisida Iso, Muso degan qisqa ismlar yo'q. Har bir ism 2-3 qavatli edi. Sahat Murod, Esh Mumin, Norbota, Karim Kul kabi oddiy ismlarning hammasining ortida qul degan qo'shimcha bor edi va ismning ikkinchi qismini tashkil qilardi. Xullas, haligi kishi tashqaridagi xotiniga imlab gapni davom etdi.
turmush qurganimizga 7 yil bo'ldi. Farzandimiz yo'q. Doktorlarga bordik. Hammasi yaxshi deyishyapti. Bir fol ko'rib beringchi. Do'konda boshqa odam yo'q edi. Shu sababli Muso ko'chaning u bu tomoniga qarab olgach, ularni ichkari xonaga taklif etdi. Ularni ichkariga kiritib, do'konning eshigini ichidan ildirdi. Partani ikki tomonga surib, tokcha eshikni ichkari qaratib surdi. Mijozlar kirgach, yana eshikni surib yopib qo'ydi. Mijozlarni to'shak ustidagi ko'rpachaga o'tirg'izgach, ularning qarshisiga o'tirib ishini boshladi. Avvaliga kartalarni rosa bir-biriga aralashtirib, keyin fol ochishga tushdi. Xotinning ismini so'radi. Nazira. Kartalarni 6 bo'lakka bo'lib, har bir bo'lagini olib tahlil qila boshladi. Uyingizda eng kattasi siz ekansiz, to'g'rimi? To'g'ri. Birdaniga 2 joydan sovchi kelgan, to'g'rimi? Mana, 2 karolga qarang. To'g'ri. Ammo ota-onangiz sizni manavi karolga berishgan. U qizil g'isht rasmi tushirilgan kartani ko'rsatdi. Manavi qarg'ani deb ko'rsatdi. Sizga yomonlik qilgan. 7 yil to'lgach, men aytgan ishlarni qilsangiz bolali bo'lasizlar. Aks holda bolasizlik duosi qilingan. Shu sabab sizlar ajralib ketishingizni istaydi. Duo kuchli domullarga qildirilgan. Ochish qiyin. Kuchli o'qish kerak bo'ladi. Endi kelinchakning eri ham yolvora boshladi. Sizning qo'lingizdan kelmaydigan ish yo'q. Duoni ochib bering. Boshqa bir folbin ham shu gapni aytgandi. U 7 yillik chilla bor degandi. Musoga ham shu kerak edi. Sotda er xotinni cho'pning boshiga chiqarib aldadi. Va keyin ming bir odamga aytaverib yot bo'lib ketgan 2-3 ta maslahatini berdi. Tappa bug'i qiling. Ichiga qalampir yoki sarimsoq tashlang. Keyin asalli tampon ishlating. Va yana boshqa maslahatlar berdi. Er xotin unga rahmat aytib chiqib ketishdi. Ularni kuzatib, yamoqchilik kursisiga o'tirarkan o'yladi. Shunaqa soddalarning bo'lgani yaxshi bizlar uchun. Hamma doktorga boraversa bizni kim boqadi? O'zicha kulib qo'ydi. Xotini Aysa ginekologiya bo'limida hamshira bo'lib ishlar, navbatchiligida bo'lgan voqealarni aytib berar. Vrachlarning qanaqa dori-darmon qilishganigacha eriga kerak bo'lishi uchun so'rab kelardi. Keyin uyda eriga aytib berar. Muso ham u gaplardan o'z maqsad yo'lida foydalanardi. Hatto qon bosimini o'lchaydigan asbob sotib olgan, qon bosimini o'lchashni o'rganib olgandi. Bola tushishiga nima sabab bo'lishi mumkin? Bola bo'lmasligining sabablari, bachadon trubasining yallig'lanishi va boshqa narsalar haqida ham qiziqib so'rar. Davosi nima bo'lishigacha xotini orqali so'ratardi. Keyin shu gaplardan o'z mijozlari uchun foydalanardi. Bugunning mijozlari ham shunday. Agar biron sabab bo'lib foyda topib ketsa, Muso tabibning sharofati bilan tuzaldi deyishadi. Agar foyda topishmasa, taqdir ekan. Shuncha yugurganimiz foyda qilmadi deyishadi, deb o'yladi. Musoning oldiga fol ochtirishga, kasalliklarga shifo topish uchun kelishardi. Kerak payti eski kitoblardan Yasin o'qir, boshqa diniy amallarni bajarardi. O'zi yahudiy bo'lib, musulmonchilikni qayerdan bilishini hech kim bilmasdi. Eng oddiy kinda kirgandan tortib, ko'z tegibdi, ko'chirib qilish va boshqa eskicha usullarni bemalol qila olardi. Yoshligida dadasi buxorolik yahudiy mullaga shogird qilib bergan. 5 yillab Muso Buxoroda yashagandi. Buxoroda qarindoshlar ko'p bo'lganligi sababli bolaning ahvolidan xabar olib turishgandi. Muso faqir kishi panada degan maqolga amal qilardi. Ko'rgan odam dunyoda eng sodda, eng muloyim tabiatli inson deb bilishardi. Aslida esa u jallod edi. Diniy marosimlarda, sektalarning yig'ilishida inson hayoti bilan o'ynashardi. Keyingi paytda bo'lgan voqea bilan hikoyani davom ettiramiz. Qishloqdan sodda bir yigit shahar bozorida aravakashlik qilar, hammollik qilar, og'ir mehnati bilan ro'zg'origa pul topardi. Bir ikki marta Muso bilan salom alaykum bo'lgach, do'stlari orasida Musoni yoqtirardi.
ijara uy topolmasdan yamoqchining yoniga keldi. Menga bir kechaga joy topib bering. Iloji bo'lsa, doimiy yashash uchun kerak.